bo'yicha birinchi o'rinda olgan Madonna. Maşalloh. Madonna degan mana sovlig'imiz. Bu tarafga betini ham ko'rsataylik Azizxon. Ha, ha, mana. Mana shunday. Yo'q, Karim hoji deydi bu. Ha, 38 ming o'zi oladi. Ha, ochardi rang. Bu prezidentdan kodni aytdi, anaqa. Qochgan, prezidentdan qochgan, xudo xolasa yetuk bo'ldi. Yaxshi pulga olindi. Yaxshi pulga. Yaxshi bahoga olingan. Qarsakcha olib qo'yasizlar. Ya indamay. Bu 98 edi anaqada. Выставкада 98 chiqqan. Birinchi o'rinda olgan. Maşalloh, maşalloh 98 chiqish. 2 tish. 98 edi. Endi buni olib kelsak, aka qo'rada ajralib qoladi dedik, qo'rada yo'qolib qoldi bu qo'l. To'g'ri. Mana seleksiyada ham rivojlanishlar ketyapti. Aka 4 yil, 5 yil oldin qo'chqorlar 98 chiqardi выставkalarda. Mana o'sha Periyarka aka bu. periyarkalarimiz 98 chiqyapti. Bundan ham ziyoda qilsin Allohning o'zi. Amin. Amin. Mana shu знаменитый Madonnamiz. Aka kallalari kastak, eksterier, razrez. Umuman ayb yo'q. Quloq 23.